Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Ajablanarlisi shundaki, biz uchun barcha sirlarni ochib beradigan ushbu rasmlar kelajak sizni xursand qilishi yoki xafa qilishi mumkin. Qanday bo'lmasin, bunga jiddiy yondashmang va barcha xatolaringizni o'zingiz tuzatishga harakat qiling. Rasmga yaxshilab qarang va bir ko'rinishda yo'q ko'rgan narsangizni eslab qoling va biz sizlarga javoblarni aytib o'tamiz. Agar siz bir ko'rinishda yo'q ot ko'rgan bo'lsangiz, ot bu kelajak uchun ulkan rejalar tuzayotganingizni anglatadi. Sizni boylik va muvaffaqiyat kutmoqda. Agar siz bir ko'rishda yo'q daraxtlarni ko'rgan bo'lsangiz, daraxtlar sizning hayotingiz yaxshilanishi va ishlaringizni tartibga solishingiz mumkinligining muhim omili. Agar siz bir ko'rinishda yo'q yo'l ko'rgan bo'lsangiz, yo'l bu sizning fikrlaringiz va his-tuyg'ularingizni tartibga solish vaqti kelganligini ko'rsatadi. Agar siz bir ko'rishda yo'q bo'ron ko'rgan bo'lsangiz, bo'ron muvaffaqiyatsiz harakatlar va janjallarni anglatishi mumkin. Ammo agar siz janjalga tushmaslikka harakat qilsangiz, unda bir necha kundan keyin sabringiz uchun kutilmagan mukofot olasiz. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.